Dasturimiz davom etadi. Aziz vatandoshlar, har kuningiz Navruz bo'lsin. Aynan mana shu g'oya 2018-yilgi Navruz umumxalq bayramiga tayyorgarlik ko'rishmasini o'tkazish to'g'risidagi qarorda mujassam. Uning mantiqiy davomi davlatimiz rahbarining O'zbekiston xalqiga yo'llagan bayram tabrigida ham aks etgan. Unda shunday satrlar bor. Navruz falsafasi, Navruz qadriyatlari odamlarning dardu tashvishi bilan yashash, keksalarga hurmat, muhtoj insonlarga e'tibor va yordam ko'rsatish, adolat va xalqparvarlik faoliyatimiz mezoniga aylanmoqda. Biz eng avvalo onalarimiz, ayollarimiz va farzandlarimiz, butun xalqimizni rozi qilishni o'z oldimizga ezgu vazifa qilib qo'yganmiz va bu oliy maqsadga albatta erishamiz. Shunda hayotimiz obod va farovon, buyuk Alisher Navoiy bobomiz aytganlaridek, har kunimiz Navruz bo'ladi. Darhaqiqat, yurtimiz bo'ylab Navruz tarovati qalblarga shod xurramlik ulashmoqda. Joylarda tashkil qilingan xalq sayillarida bayram dasturlarini tayyorlashda folklor san'atining eng sara namunalari, xalq o'yinlari, badiiy havaskorlik jamoalari, dorbozlar, baxshi va shoirlar, odamlar ko'nglidan chuqur joy olgan qadim an'analarga keng o'rin berilgan. Muxbirlarimiz viloyatlardan xabar qilishadi. Mo'l hosil va qutbaraka elchisi Navruz olamni xalqimiz har yili o'zgacha zavq, shavq, katta tayyorgarlik bilan qarshi oladi. Andijonliklar ham erta tongdan viloyat markazidagi istirohat bog'ida jamul-jam bo'ldilar. Ma'lumki, mamlakatimizning mazkur mintaqasi sanoati jadal taraqqiy etib borayotgan hudud hisoblanadi. Shu bois bu yerda korxona va tashkilotlar, tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlar, hunarmandchilik buyumlari ko'rgazmasi tashkil etildi. Dasturxonlar bahoriy noz-ne'matlar, pishiriqlar, ko'klam taomlari bilan bezatilib, toshqozonlarda sumalagu xalimlar tayyorlandi. Ushbu kun tinchlik, do'stlik tantanasi ulug'lanadigan ayyom hisoblanadi. Shu bois qo'shni Qirg'izistondan mehmonlar tashrif buyurib, qardosh xalqlar xursandchiligi chinakam shodiyonaga aylandi. Bog'dagi attraksionlar, charxpalagu, tomoshagohlar bolajonlar xizmatida bo'ldi. Asosiy tantanalarda respublikamiz poytaxti va qo'shni viloyatlardan kelgan taniqli san'atkorlar o'zlarining dilbar qo'shiqlari bilan davraga fayz kiritdilar. Buxoroda ham Ko'hna va Boqiy Buxoro majmuasidan tortib, Labu Hovuzgacha tashkil etilgan turli ko'ngilochar dasturlar va xalq sayillari ko'pchilik tomonidan katta xursandchilik bilan qarshi olindi. 100 gektarlik maydon mana shu tuyg'ulardan bahramand bo'lish istagidagi aholini o'z bag'riga chorladi. Mazkur tantanalarda mahalliy hunarmandlar o'zlarining milliy san'at namunalarini namoyish etgan bo'lsa, san'atkorlar sho'x kuy-qo'shiqlari bilan kishilarimiz ko'ngliga xush kayfiyat ulashdilar. Shu kuni ko'plab ijtimoiy va madaniy xordiq chiqarish inshootlari ham foydalanishga topshirildi. Jumladan, sitora, aholi va yoshlar dam olish maskani tamoman yangicha ko'rinish kasb etdi va Navruz tantanalari munosabati bilan o'z faoliyatini boshladi. To'liq qayta ta'mirlangan go'sha endilikda 30 ga yaqin zamonaviy attraksionlar bilan boyitildi. Viloyatning olis tuman va shaharlarida ham bayramona bezatilgan maydonlarda ayyom munosabati bilan tantanalar tashkil etilmoqda. Namanganlik Zarina Mahkam va oilasi bilan joriy yilgi Navro'zni Navoiyda nishonlamoqda. Ular respublikamiz aholisi uchun bayramni ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida yaratilgan imtiyozlardan foydalanib, viloyatga mehmon bo'lib kelishgan. Mana Navoiyni bayramlarini ko'rdik, bu yerda folklor chiqishlarini, milliy taomlarni ko'rdik. Ayniqsa bu taomlarda g'ilmindi va tuxumbarak menga juda ham yoqdi. Biz tomonlarda bu narsa tayyorlanmaydi. Odamlarning kayfiyati a'lo darajada. Chindan ham Navoiy viloyatida ko'klamning bu shodiyonasi har yilgidan ham shod xurramlik bilan nishonlandi. Sayilni ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida puxta hozirlik ko'rilib, ishtirokchilarning madaniy dam olishi va bayram zavqini tuyishlari uchun munosib sharoit yaratildi. Navoiy shahridagi istirohat bog'ida bo'lib o'tgan sayilda qadimiy dehqonchilik asbob-uskunalari, hududning o'ziga xos kulolchilik buyumlari, gilam, so'zana kabi milliy matolar, turli hunarmandlik mahsulotlari ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Kurash, arqon tortish, chinlik, bel qisti, tuxum ko'tardi kabi xalq o'yinlari, milliy taomlar ko'rik-tanlovlari bayramning yanada mazmunli o'tishiga xizmat qildi. Bir so'z bilan aytganda, yuz ko'zlardagi mamnunlik shu kuni elu xalqni xush kayfiyat bilan sayilga chorladi. Mehr-muruvvat, ahillik va totuvlik kabi xalqimizga xos olijanob fazilatlar ifodasi sanalgan bayram sayillari viloyatning barcha mahallalarida ham ana shunday ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Polvonlar yurti hisoblangan Surxondaryo viloyatida sayil davomida milliy kurash musobaqasiga ham keng o'rin berildi. Unda mamlakatimiz hamda qo'shni davlatlardan kelgan 500 nafarga yaqin mahoratli sportchilar bahs olib borishdi. Bellashuvlarda eng chaqqon va erkin kurashchilarga bayram tuhfalari topshirildi.
Ana shunday ko'tarinki kayfiyatda o'tgan tantanalarda bir guruh chet ellik mehmonlar ham ishtirok etdi. Ular Navro'z saylining betakrorligi, milliy urf-odat hamda an'analarimizni katta qiziqish bilan tomosha qilib, dasturxonlarni bezab turgan bahoriy taomlar, noz-ne'matlardan tatib ko'rishdi. Tadbir davomida voha mehmonlari Termiz shahrida yangidan qad rostlagan muhtasham bino va inshootlar, jumladan barcha sharoitlarga ega milliylik va zamonaviylik uyg'unligida barpo etilgan san'at saroyi hamda ochiq amfiteatr binosining imkoniyatlari bilan yaqindan tanishdilar. E'tiborli jihati, Navro'z shodiyonalari ilk bora viloyat telekanallari orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatib turildi. Yurtdoshlarimizga ana shunday ko'tarinki kayfiyat bag'ishlayotgan Navro'z ayyomi Xorazm viloyatining olis qishloqlaridan tortib yaqin shaharlarida, fayzli do'stona davralarda keng nishonlandi. Bayram sayillarida milliy an'analar, urf-odatlarimiz aks etdi. Har bir davraning zavqi o'zgacha. Asosiysi odamlarning samimiy va dilkash chehralarida xushkayfiyat, ona tabiatni sevish va ardoqlash, vatanga muhabbat va sadoqat kabi ezgu g'oyalarni o'zida mujassam etgan Navro'z xalqimizning eng qadimiy, asl milliy bayramidir. Butun borliqqa iliqlik baxsh etayotgan bahor qalbimizga nurafshonlik ulashmoqda. Mamlakatimizda istiqomat qilayotgan turli millat vakillari ham Navro'z shodiyonalarida faol ishtirok etishmoqda. Bu esa qardoshlik va ahillik, o'zaro hamjihatlikning amaldagi ifodasidir. Shu kabi ezgu fazilatlar og'ushdagi bahoriy bayram shukuhi dillardan dillarga, manzillardan manzillarga ko'chib, butun respublikamiz bo'ylab davom etmoqda. Milliy urf-odatlar, qadriyatlarni o'zida mujassam etgan Navro'z ayyomining Toshkent viloyatida o'tkazilgan tantanasida katta dosh qozonda 6 tonna osh tayyorlandi. Azondi 4 da, guruch 3 dan boshladi. Xudo xolisi mana 5:30 6 da sabz piyoz tushgan. 5 soatda oshimiz tayyor bo'ldi. Mehr qozonida qaynar sumalak. Har bitta ko'ngilda ming orzu-tilak deya kuylangan qo'shiqday, barcha sog'inch bilan kutgan kunlar keldi. Toshkent viloyatining Olmaliq shahri. Ulug' ayyomga bag'ishlanib o'tkazilgan sayillarda ishtirok etish uchun mazkur sanoatchilar shahriga butun viloyat ahli yig'ildi. Men hech nolimayman. Davlatdan ham nolimayman, turmushimdan ham nolimayman. Shunchalik yetkizganiga shukr. Juda yaxshi baho beraman. Bundan ortiq bo'lmaydi. Erta tongdan boshlangan tabriklar va qutlovlar to kechgacha tashkil etilgan hududiy pavilyonlarda davom etdi. Toshkent viloyatida turli millat vakillari istiqomat qiladi. Saylda milliy madaniy markazlar ham faol ishtirok etdi. Bayram tantanalari viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda. Mavjuda Mirzayeva, Asatilla Zikrillayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.